Doniyor gapiraveradi-da, orqasida xunuk turgani uchun qachondir gap kelsa ularmiz degan nimani keltirganmiz. Biz birlasha olmaymiz, biz qo'rqamiz deydi. Istehzo qilganlar bo'ldimi? Og'ir botdimi? Oddiy deputatni bir vazirliklarda uncha hurmat ham. Men sizni nima o'shanaqa paytda juda ham bir hafsalangiz bir bo'ladi. Qo'ysinchi bolam, boshingni ol. Nima keragi bor shuni? Baribir foydasi yo'q. Boshing teg ishlab kelur, faqatgina kelib oylikni olib ketib o'tirishimiz. Ya'ni haqiqatda odamlarga yaxshilik qilishdi, yordam tegishni istagan deputat juda ko'p. Keyin o'ylashni boshlaysiz, kedingiz menga ham nima, oyligim yaxshi, hamma sharoit yaratib bergan davlat. Mana hamma qatori kelib ketaveray. Eng muhimi biz shu gapirishni boshlab oldik. Keyin Sovet davridan keyin o'sha talon-taroj bo'lib, bor tizim ham yo'qolib ketgan. Bir oxirgi marta 2011-yil qishda kelgan. Qaytib O'zbekistonga qishda kelmayman deb achchiq qilib ketgandim-da. Men xorijda o'qiyotganimda juda ko'p jismoniy mehnat qilganman. Mana shu oddiy ishchi bo'lib ishlagan, magazinda ishlagan, hamma ishni qilganman. Marg'ilonga saylovchilar bilan uchrashgan, borgan huquqim. Men ishonch bilan aytamanki, agar bugungi siyosat bo'lmaganda, men katta ehtimol bilan hozir O'zbekistonda bo'lmagan bo'lardim. Deputatlar ko'p-ku. Oliy Majlisda to'ldirib o'tirasizlar-ku, senatlarda, majlislarda. Shu qanaqadir muammolar olib chiqayotganda 3-4 kishisilar-yu, asosan hozir aytib o'tgandek, ommaning ko'ziga ko'rinib turadigan. Boshqalar qo'shilmayotgani, boshqalar muammoga umuman yaqin kelmayotgani, och qornim tinch qulog'im deb faqat sessiyaga kelib ketayotgan deputatlar shu alam qilmaydimi? Shularni uyg'otish yo'li haqida hech bir o'ylab ko'rganmisizlar? Nimaga deputatga yelkadosh qo'llov bo'lmaydi? Bu savolingizga undan oldin o'zingiz javob berdingiz-ku, biz birlasha olmaymiz, biz qo'rqamiz dedingiz, biz oilamiz bor dedingiz. Ham shu qaysi mani savolga javob, lekin bir narsani aytmoqchiman-da. To'g'ri, jamoatchilikning ko'zida ko'rinayotgan sanoqli deputatlar bor, lekin bu degani qolgan hamma deputat ishlamaydi degani emas. Yo'q, unaqa emas. Yaxshi, juda ham ko'p deputatlarimiz bor. Chunki o'zi asli deputatning ishi birinchi navbatda qonun ijodkorligida. Qonun ijodkorlik sistemimizmi yo'qmi, ko'proq o'sha yuridik, texnik bilimlar talab qiladi. Juda ham ko'plab soat qog'oz ustida o'tirish talab qiladi-da, texnokratik ishda. Va bu jarayonda ishlaydigan faol, o'zini ishini ustasi deputatlar bor. Mana sekin men ishlab ulardan o'rganyapman. Men masalan deputat bo'lganim bilan yuridik bilimim yo'qligi, bu sohada yangiligim uchun juda ko'p qiynalyapman. Va mana shu tajribali deputatlarni ishini ko'rib ulardan o'rganyapman. Bunaqa deputatlar, bundan tashqari o'sha mayda bo'lsa ham o'sha o'zini murojaatlar kelgan murojaatlar yoki saylovchilar bilan uchrashganda murojaatlarda mayda bo'lsa ham kichkina muammolar imkon qadar hal qilib odamlarga yaxshilik qilishdi, harakatida yurgan deputatlar ham ko'p. Ya'ni niyati faqatgina kelib oylikni olib ketib o'tirishimiz, ya'ni haqiqatda odamlarga yaxshilik qilishdi, yordam tegishni istagan deputat juda ko'p. Faqatgina endi uni kimdir jamoatchilikda olib chiqishni bilmaydi. Yoki kimdir o'sha aytganingizdek ko'zdan pana bo'lishni yuradi. Ya'ni shu yaxshilik qilayotganimni ham imkoniyatini yo'qotib qo'ymay, birovning ko'ziga xunuk ko'rinib qolmaydi. O'sha ehtiyotkor bo'lib, birovga bildirmay imkon qadar o'sha o'zini ishini bajarishga harakat qiladi. Lekin u gap, ikkinchi gapingiz ham to'g'ri. Ba'zida o'sha ba'zi bir masalalarda qanchalik jon kuydirmang, umum ko'pchilik ovoz bilan o'sha masalan o'tib ketishi hafsalangiz bir qiladigan holat juda ko'p bo'ladi. Va eng alam qiladigani ba'zidan shu faolligingizga, faol bo'lganingizdan keyin biror bir yoshi kattaroq deputat orqali sizga bu faolligingizni kamaytirishga nasihat xabar tarzida jo'natishadi. Yoqmayapsiz, ko'pchilik undan vaqtini olmang, ko'pchilikda nima keragi bor? Men sizni nima o'shanaqa paytda juda ham bir hafsalangiz bir bo'ladi. Ana shu qisqa muddat, masalan, qisqa muddat ichida menda bunaqa ko'p holatlar bo'ldi ba'zan. Endi shaxs misol keltirmay-yu, Shaxs emas, voqeani. Endi masalan biror bir masalani ko'tarib chiqsam, shu yoqmaydigan holat ko'p bo'ldi-da. Aynan qanaqa masala? Bitta misol, shaxslarni aytmagan holda. Endi masalan qonun loyihalari bo'ldi, haligi til to'g'risida qonun loyihalari bo'ldi, Sardoba masalalari bo'ldi. Hali bosim bo'lib qanaqa? Masalan, ijro hokimiyatidan rasmiy bir qo'rqituv bosimi emas. O'sha o'zingizni atrofingizdagi hamkasblaringiz yoki oilangizdagilar, balki ular ham o'sha sizni o'ylab, siz uchun qo'rqib, siz uchun qayg'urib Qo'ysinchi bolam, boshingni ol. Nima keragi bor shuni? Baribir foydasi yo'q. Boshing teg ishlab kelur. Shunaqa ma'noda, balki ular nima deydi, qo'rqitish ma'nosida emas, siz haqingizda qayg'urayotgani uchun gapirish mumkin. Yaxshi ma'noda, ya'ni ichida yaxshi niyat xohlaganda. Lekin bu stressmi yo'qmi, bu hafsalangiz bir qilgan holat ko'p bo'ladi. Keyin o'ylashni boshlaysiz, kedingiz menga ham nima, oyligim yaxshi, hamma sharoit yaratib bergan davlat. Men ham hamma qatori kelib ketaveray, shu 5 yilda o'tkazib olay, keyin yana xususiyda chet elga ketaman degan fikr keladi-da. Lekin baribir yana bir ma'lum bir muddatdan keyin murojaatlar keladi yoki bir kun tartibidagi mavzularni ko'rib, istasangiz istamasangiz yana o'sha nimaga qo'shilib ketib qolasiz. Mana 5 yillik hazil davr emas-da.
Shu davr ichida qancha keladi shunaqa fikrga-da odam. Ya'ni shu jo'shib yonib turadi, bir marta bosishadi, ikki marta bosishadi. O'sha tashabbuslaringiz o'tmay qoladi. Bor menga nima degan deputat tugagani shu emasmi? Endi bu aytyapman, yana o'shani aytyapman. Bu tabiiy jarayon. Bu odam inson zotida upside down deydi, nima deydi? Tepaga, pastga tushadiganingiz bu tabiiy jarayon. Va eng muhimi, mana shu pastga tushganingizda qolib ketmaslik jarayon payti. Ya'ni o'sha boray deganingizdan keyin o'sha oradan 1 kunmi, 2 kun ma'lum baribir yana siz o'zingizda o'sha atrofingizda bo'layotgan voqealarga befarqlik hissini yo'qotmasangiz, mana shunisi eng muhimi. Inson Qachondir mana o'sha bor edi to'xtab qolsam, balki o'sha siz aytgan deputat tugashi bo'lishi mumkin. O'zim shaxsiy o'zim tugashim bo'lishi mumkin. Ya'ni befarqlik nimasiga o'tadigan bo'lsam, qachondir balki o'sha siz gapingiz bo'ladi. Doniyor gapiraveradi-da. Orqasida tankasi bor yoki hukumatga ishongan odam borligi uchun gapiradi bu. Agar bo'lmaganda gapirmagan bo'lardi. Men bunga qo'shilmagan bo'lardim. Endi masalan, men hech kim bir o'ylagan emasman, bir gapimni kimdir himoya qiladi degan fikrda o'ylamaganman. Biror mavzuni ko'tarayotganda hech ham o'ylamaysiz-a? Yo'q, men hali bir marta o'ylamayman. Lekin o'ylagan aksincha menda to'g'risi teskarisi bo'ladi. Ya'ni ko'pincha meni qaysidir ma'noda o'sha orqasi degayotgan odamlar qaysidir ma'noda mana kuchsiz tarafim bo'lib qoladi. Ko'proq o'sha doim o'ylayman, ularga nima deydi, meni harakatim yoki meni gapirgan gapimni jazosi yoki bir kamchilik sifatida ularga borishidan qo'rqaman. Ya'ni bu eng yomon narsada o'zingizga kelsa-ku, o'zingiz xatoyingiz, o'zingiz javob berasiz. Endi men imkon qadar o'sha oralig'ini saqlashga harakat qilaman men ham. Ya'ni ham imkon qadar tanqid, lekin davlat siyosatiga shu hukumat saylagan partiya a'zosi sifatida, partiya vakili sifatida davlat belgilagan siyosatni amalga oshirishda o'zim ham imkon qadar ishtirok etaman. Men o'zimni haligi bir haqiqatparvar, Robin Hood yoki bir nihoyatda bir obyektiv odam deb hisoblamayman. Juda ko'p holatlar bo'ladi. Men ham subyektiv yondashaman masalalarga. Albatta qaysidir joylarda men ham manfaatdan kelib chiqib yondashaman. Men ham insonman. Men buni inkor qilmay turib faqat haqiqatni gapiraman demoqchi emasman. Imkon qadar gapiraman, lekin agar imkon qadar gapirolmagan joyimda sukunatni imkon qadar saqlayman. Ya'ni hamma joyda to'g'ri bo'lmasligi mumkin, lekin to'g'ri bo'lishga harakat qilaman. Xalq muammolari ko'p. Avval haqiqatdan ham yopiq bo'lgan ekanmizki, yo biror narsa gapira olmaganmiz, yoki o'sha muammolarning ko'pligi va ko'lamini biz bilmaganmiz. Ma'lum bir bizga ko'rsatilganligini bilganmiz-da. Hozir qarasangiz, har qadamda muammo. Kommunal xizmat ham muammo, qurilish ham muammo, korrupsiya, u oliy ta'lim, o'rta ta'lim, ro'mol, soqol, diniy erkinlik, bag'rikenglik muammo, monopoliyalar muammo. Shuncha muammolar orasidan to'g'ri siz o'zavto bilan ziddiyat orqaligina ko'rinib qoldingiz. Endi ko'proq shu bilan. Avvalan bilganlar bor edi sizni. Keyin boshqa masalalarda ham to'xtaldingiz, gapirdingiz, buni ham bilishadi. Lekin u ko'proq aylandi-da. Bu haqiqatda PR-ga ham ishlaydi, faqat yaxshi ma'nodagi. Keyin tabiiy savol tug'iladi. Doniyor bilan Rasulli o'zavtodan boshqa muammosi bormi? Aratiksionizm, lobbizm, bojxona va hokazo. Shuncha muammo bo'lib turib, nimaga bular o'zavtoga yopishib qoldi? Boshqa narsalar bilan shug'ullanishyaptimi degan tabiiy savol tug'ilsa, siz bunga qanaqa javob bergan bo'lardingiz? Endi UzAvtoga yopish masalasi to'g'risini aytish kerak, bu juda ham bir kutilmagan, unexpected holat bo'ldi. O'sha birinchi o'sha video yig'ilishiga ham men yarim soat oldin chaqirilgandim. Umuman xabarim yo'q edi va u yerga hech qanaqa bir tayyorgarliksiz kirgan vaziyat edi. Faqatgina o'sha yerda suhbatda eshitib o'tirib, ularda og'izdan chiqayotgan gaplarni qanchalik mantiqsizligini o'zlariga qaytarib berdim. Shuning orqasidan boshlanib ketdi. Endi qatga borsiz, odamlar shuni so'rayapti. Nimagadir bu o'zi jamiyatimiz aybi ham qaysidir manda. Bizga demak boshqa ta'lim yoki boshqa sohadagi muammolardan ko'ra mashina muammosi kun tartibimiz eng yuqori, nima deydi, kun tartibimiz boshida turar ekanda. Ya'ni jamiyatda bir yoshlarda olayotgan ta'lim yoki sog'liqni saqlash yoki boshqa masalalardan ko'ra hammaga istaymiz Dardimiz mashinami? Shuning uchun bu narsa ko'proq kun tartibida asosiy mavzudek bo'layotgandek bo'lib qolyapti. Lekin bunday olib qarasam, men bir ataylab buni orqasidan bir tadbirlar yoki bir quvlab yurganim yo'q. Biz faqat o'sha oraliq, o'sha so'rovimizni vaqti kelganda so'rovimizni yuboryapmiz, boshqa qilyapmiz va shu
UzAvtoga oid bir xabar chiqqanda, buni o'sha yangilik saytlarida tez tarqab, unda izohlar ko'payib ketyapti. Xuddiki UzAvtodan boshqa narsa yo'qdigi. Lekin asli meni deputatlik faoliyatimda men to'g'risi ko'proq qonun ijodkorligi bilan shug'ullanyapman. To'g'ri, deputat bu siyosatchi demak, tabiiy tarzda jamiyatda bo'layotgan har bitta voqeaga imkon qadar munosabat bildirib borish kerak. Faol bo'lish kerak, lekin bu meni funksional vazifam emas-da. Prosta odamlar buni tushunmaydi, deputatni o'zi nimaligini bilishmaydi, nima qilishini bilishmaydi. Shuning uchun ko'p narsa kutishadi, har xil narsalar kutishadi va o'sha orada birga munosabatingizdan kelib chiq, faqat shuni yopishib olishdi deydi. Keyinchalik men o'zimga qoida qilib boryapman, imkon qadar men sal bir tushuncham bor, aqlim biroz yetadigan mavzularga munosabat bildirishga harakat qilyapman. Hamma yoqqa munosabat bildirish ham yaxshi narsa emas ekan. Chunki hamma narsaga aralashish ham, hamma narsada o'zingizni aqlli, bilimdon qilib ko'rsatish ham bu o'sha populizmga to'g'ri kelar ekan. Hamma sohani o'zini mutaxassisi bor. Agar biroz bu sohani tushunsangiz, hali munosabat bildiring, aralashing. Men deputat bo'lsam, murojaatlar tushadi-da, vazirliklarga chiqaman-da. Hozir shunday jarayonki, oddiy deputatni bir vazirliklarda uncha hurmati ham yo'q. Menishmaydi. Juda ham rasmiy olishadi. Lekin ana shu sal jamoatchilikni oldida sal tanilgan bo'lsangiz, sal jamoatchilik sizni fikringiz ommalashishini bilsa, siz bilan hisoblashishga majbur bo'lishyapti. Shundan yaxshi ma'noda men foydalanishga majburman. Shuning uchun ham qaysidir ma'noda imij yaratish ham kerak ekan. Ya'ni o'zingiz shaxsiy manfaatingiz uchun emas, ya'ni ertaga bir gapingiz bir joyda bir o'tishi uchun, vesi bo'lishi uchun yoki bir sizga kelgan murojaatni yechishda sizni bir rechakingiz bo'lishi uchun siz sal jamoatchilikda oldida ko'ringan bo'lsangiz, bu foydasi bo'lar ekan. Bu yaxshi ma'noda, ya'ni vazirliklarga chiqqaningizda u siz haqingizda eshitgan, bilgan, sal siz bilan gaplashayotganda siz murojaatingizga ko'proq e'tibor berishga harakat qiladi. Mana bitta monopoliyani gaplashdik hozir. Ko'p monopoliyalarni ham aytib o'tdim-a. Birinchisi mag'lubiyat. Keling, urushdagi emas, lokal jangdagi mag'lubiyat deylik. Endi urush qo'shtirnoq ichida aytilyapti. Birinchi g'alaba pretsedent yaratadi-da. Bo'lar ekan u degan fikr bo'ladi va keyingilariga osonlashadi. Shu mag'lubiyatni, vaqtinchalik mag'lubiyat deylik, atrofingizdagilar hech narsa qila olmading. Istehzo qilganlar bo'ldimi? Og'ir botdimi? Endi og'ir botgani yo'q, sababi to'g'risi o'zi nima deydi, psixologik jihatdan buni yutqizish ehtimoli balandligini o'zim bilardim. Uchun juda ham bir ortiq katta ishonch yo'q edi, faqat harakat edi. Lekin eng muhimi 10 ta odam shunaqa istehzoli gapirsa ham, ko'chada bitta o'sha ko'cha ko'p holat bo'ladi, bir magazinda, bir joyda tanimagan odamga siz murojaat qilib, mana shu narsani gapirib sizga rahmat aytishi, bu qanaqa desam, bu hissiyotni gap bilan tushuntirish juda ham qiyin. O'shanaqada o'sha 10 ta odamning gapi chiqib ketadi. Ya'ni shu bitta siz tanimagan odam xolis sizga kelib, shu narsani aytib, "Mana harakat qilding shunchalik, rahmat" deyishi, buni o'zi bir o'zi katta baxt. Bu muammolarni, jamiyatdagi muammolarni bir kishi yecha olmaydi. O'sha mana shu jamiyatimizda aytdingiz-ku, sanab berdingiz-ku muammolar. Eng qizig'i bu muammolarni hammasini yaratuvchisi o'zimiz. Hech kim tashqaridan kelib bu muammolarni yaratib ustimizda kaltak urib bu muammolar bizni ushlab turgani yo'q. O'sha muammolarni yaratayotgan, muammolarni ushlab turgan, undan manfaat topayotgan xuddi siz bilan menga o'xshagan insonlar oramizda jamiyatda yashayotgan. Va katta ehtimol bilan mana shu muammodan shikoyat qilayotganlar agar o'zida o'sha imkoniyat topsa, o'sha muammoda davom etishda davom etadi. Ya'ni bugun nolayotganga agar o'ziga imkoniyat bo'lib, o'zi bir uni o'rnida paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, qaror beruvchi yoki o'sha muammodan u manfaat topayotgan bo'lsa, katta ehtimol bilan u e'tiroz bildirmay qo'yadi. Chunki biz shunaqa jamiyatmiz. O'zimiz aldashimiz mumkin, lekin 10 tamizdan 9 tamiz menimcha shunaqamiz. NASAning o'sha oyga uchish haqida bir hikoyani bir o'qigandim. Jon Kennedy NASAga borgan ekan. NASA binosida bitta ayol farrosh juda ham bir qattiq ishlayotganini ko'rgan ekanda. Shuni so'rab rahmat aytib, juda ham ishingga beriladigan inson bu deganda shu ayol aytgan ekan. Men bu yerda pol artayotganim yo'q. Men oyga uchadigan missiyada o'zimni hissamni qo'shyapman. Ya'ni daxldorlik hissini va o'sha qilayotgan ishi qanchalik katta yoki kichikligidan qat'iy nazar, eng muhimi o'sha jamiyat sifatida birgalikda qo'yilgan katta bir maqsadga qaratilganligini his qilish. Va menimcha men ham shu ko'pincha shu bilan o'zimga aldab beraman. Mexanizmi bir bo'ladi. Bitta boltman, oddiy bitta boltman, lekin har qanaqa muammoda yechish uchun mendaqa boltdan minglab, millionlab kerak jamiyatda. Farg'onadagi uyingizda, qarindoshlaringiz uyida o'sha eski hovlida gaz bilan svet bormi? Marg'ilonda hovlimizda o'sha ota hovlim, biz yashagan hovli, hozir o'sha otam rahmatli, onam, ukam turadilar. Gaz adashmasam bilmayman, yo 10 yil yoki 8 yil bo'lgan, gaz yo'q, uzilgan.
Lekin tokimiz bor. Umuman Marg'ilonda o'z tok yaxshi hozir, o'sha asosiy joylarda tok yaxshi. Lekin gaz umuman yaqinda o'sha oxirgi o'sha 2018-yilda ukamni to'yida uyimizni ta'mirlayotganimizda men o'zim shaxsan olib turbalar kestirib yuborganmiz. Ya'ni xunuk turgani uchun qachondir gaz kelsa ularmiz degan nimani kestirganmiz. Va Marg'ilonda o'sha eng katta muammo gaz. Buni o'sha saylov jarayonida ham eng katta muammoligini o'zim bilganman. Mana shu 50 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, 20 tasida gaz bor, 30 tasida yo'q. O'zim mahallamda yo'q. Va hozir ishonsangiz Bobur aka, Marg'ilonga saylovchilar bilan uchrashgan, borgan huquqyapman. Imkon qadar orqaga suryapman-da, bahona qilib o'zim aldab. Chunki bilaman, mavzu bilaman, hozir borsam muammo bitdi. Yani elektr shaharda deyarli yaxshi, Marg'ilonda ko'z tegmasi oxirgi 2-3 yilda elektr muammosi yechilgan. Qaysidir qismlarda o'tsa kerak, lekin 80-90% da yaxshi. Lekin gaz juda ham katta muammo. Buni bilaman. Borganim bilan nima qila olaman? Oldimda 2 xil vaziyat turadi. U odamni tinchlantirish uchun men yo yolg'on gapirishim kerak, quruq va'da berishim kerak, yoki rostdan bor narsani gapirib, battar uni olovlatishim kerak. Yechimi yo'q. Lekin eng muhimi ish boshlangan. Mana shu buni saylovoldi dasturimda ham asosiy maqsad qilganman o'zimga, shu 5 yilligiga. Buni o'sha endi viloyat hokimi ham o'zi Marg'ilonlik bo'lgani uchun muammoni bilgani uchun sobiq viloyat hokimi shuni qayta ko'tarilib, buni kiritishga erishganmiz. Biz Marg'ilonda o'sha ko'p qavatli uylar bor, 250 dan ortiq uylar bor va bu uylarning hammasi o'sha markazlashgan isitish tizimi yo'q. Ya'ni oldin bo'lgan, keyin Sovet davridan keyin o'sha talon-taroj bo'lib, bor tizim ham yo'qib ketgan va bugun o'sha hamma uylar bilasiz, o'sha bor gazni o'sha ko'p qavatli uylarga beramiz. Chunki ularda o'tin yoqish yoki boshqa isitish imkoniyati yo'q, domdagilarga og'ir. Shuning uchun ularga gazni beramiz va bu gazni nima qiladi? Ular ovqat isitadigan gazni o'sha baland qilib yoqib qo'yadi. Uyda o'sha bilan isitadi. Bu birinchidan xavfsizlik nuqtai nazaridan juda ham yomon sog'liq uchun va ikkinchisi o'sha gazni bir noto'g'ri ishlatyapmiz. Ya'ni uvol bo'lyapti gaz. Nima deydi, samarasiz foydalanyapmiz va o'z navbatida pul to'lash nuqtai nazaridan ham talon-tarojligi, istalmagan talon-tarojligi ro'baro kelgan. Ya'ni u kishi boshiga olgan, eski hammasida uchuvchi emas, lekin gazi yonib yotibdi va gazda qarabsizki, shaharga kelgan gaz shuncha, lekin to'langan pul oz va bu muammo kattalashib Shu olov bilan butun bir kvartirani isitish mumkin bo'lgan paytda. Endi faqat ikkita xonani isitishadi-da, shuni bo'ladi. Va shuning uchun biz o'sha 2 yil oldin planni boshlab va nihoyat o'sha 2020-yil dasturga kiritishga erishganmiz. 3 yil davomida 2022-yilda shu shahar bir qismida 150 ta uyga o'sha markazlashgan tizimini isitish tizimini tiklash. Bu o'sha 120 milliard so'mlik loyiha va 2020-yilda dasturida 30 milliard ajratilgan. Boshlangan bu ishlar. Va Xudo xohlasa, mana shu 3 yilda ketib, o'sha hamma yo'q yaxshi bo'lib tursa, 22-yilda bu loyiha tamomlansa, Xudo xohlasa va'da qilishgan, ya'ni Marg'ilonga berilgan gaz hajmini kesmaslikni va'da qilishgan. Ya'ni biz o'sha ko'p qavatli uylarga markazlashgan isitish tizimi orqali tejalgan gazimizni shaharda boshqa mahallalarga, mana hozir 30 dan oshiq mahallada gaz yo'q bo'lsa, Xudo xohlasa kamida yana 20 ta mahallani gazlashtirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu endi faqat odamlarga, lekin buni borib aytsangiz uncha qiziqish bo'lmaydi. Sababi ular bugun so'raydi-da. Men ularni tushunaman ham. Bugun uy sovuq bo'lgandan keyin uyga kirsa odam sovuq. O'zimda ham juda ko'p mo'larni har gal kelganda aytdik, o'sha Angliyadan har yil kelarib, agar shu bir oxirgi marta 2011-yil qishda kelgandim. Shu qishdan keyin qaytib O'zbekistonga qishda kelmayman deb achchiq qilib ketgandim-da. Uy sovuq, hammom kirsangiz issiq suv o'sha nima tent orqali istardik. U isitsa chiroq o'chib qolardi. Chiroq bo'lsa suv isimas edi. Juda ham bir qiyinchiliklar ko'p bo'lardi. Shu qishda kelmayman deb ketardim. Juda ham qishda kelishni yomon ko'rardim. Hozirgi holatingizdan voz kechib, fermer, dehqon, hunarmand, usta, umuman bir jamiyatga foydasi tegadigan oddiy kasb egasi bo'lib ketishingiz mumkinmi? Men o'zim ko'p xohlayman. Ko'pincha har doim o'z hali hafsalanib bo'lgan mahalla aytaman. Va bo'lib qolsam, mana hozir magistratura ilmiy ish qilish niyatim bor. Shu ilmiy ishni qilib olsam, o'qituvchilik qilishni doim orzu qilganman. Nimagadir pedagoglikka juda qiziqaman. Nasib qilsa bir kun o'qituvchilik ham qilaman. Doim aytaman. Hozir ukam ishlaydi, oliy ta'limda oyliklar juda yaxshi bo'lib qolgan. Ya'ni qoniqarli darajaga chiqqan. Balki bir kun o'sha qachondir karyeram tugaganda yoki bir davlat ishida vaqtim tugaganda oliy ta'limda universitetda shu iqtisodiyotmi, shu iqtisodiy sohaga oid, bilan buxgalteriya ham, audit sohasiga oid fanda dars berib, shu pedagoglik faoliyat bilan shug'ullanishni orzu qilaman. Va niyatim bor. Ilmiy ish qilishga ketadigan salohiyat, aqlni o'tin yorishga sarflamaslik kerak.
bir blogda ketibdi, kimdir gapiribdi-da, bir galusti taqqanlar oyligi baland, yer chopganlarga o'z va eng qizig'i ana shu syujetga mana o'sha UzAvtoda gapirgan holatimni gapiradigan joyim qo'yib xuddiki men galusti taqqanim uchun ko'p oylik olyapman, yer chopayotgan, oz oylik olyapman, uni haqqini yeyapman degan tarzda yoritilibdi. Bu men nima demoqchiman, mehnat qilayotgan odamning mehnati juda ham yuksak. Men tushunaman, uni ardoqlash kerak. U jismoniy mehnat oson emas. Men o'zim ham o'sha o'tganman o'sha fazadan. Men xorijda o'qiyotganimda juda ko'p jismoniy mehnat qilganman. Mana o'sha oddiy ishchi bo'lib ishlagan, magazinda ishlagan, hamma ishni qilganman. Lekin biz odamlarni mehnatini agar u aqliy mehnat bilan ko'p pul topadigan bo'lsa, biz bunga negativ qaramasligimiz kerak. Biz nabarot aksincha o'sha jamiyatda ko'proq aqliy mehnat bilan pul topadigan jamiyatga aylanishimiz kerak. Mana shu misol keltiramiz, mana paxtani aytamiz. Mana paxtada necha yuz ming yoki bir necha million odam shunda qatnashadi. Mana 3 million tonna paxta teryapmiz. Va 3 million tonna paxtamiz ana 1 million tonna tola bo'lyapti. Tolani 1,5 dollardan hisoblasak, bu 1,5 milliard. Mayli, ana uni qayta ishlaylik, nimaga aylantiryapmiz? Kalavipga aylantiryapmiz. 2,5 dollardan 2,5 milliarddan bo'lmaydi. Bo'lsa-da, ana 2-3 bor, ana 4 milliarddan deng. 4 milliardga bir necha million odam band. Shuncha mehnat va endi mana ko'p bilamiz, mana telefon kompaniyalari bor, mana Apple bor. Apple ham jismoniy mehnatni qilmaydi. Jismoniy mehnatni Xitoyda, bechora Xitoylik ishchi qiladi. U Foxconnda o'tirib olib teradi. U yerda o'sha bir necha yuz yoki bir necha ming sonli ishchisi o'sha Kaliforniyada o'tirib, Silikon Valleyda uni dizayn qiladi, o'sha aqliy mehnatini qiladi. Lekin uni topayotgan daromati bizni butun O'zbekistonda yalpi ichki mahsulotdan ko'p daromad topyapti. Ya'ni bir necha ming odam 30 million odamning ishini qilyapti. Ya'ni biz bir yil davomida yo bo'lmasa, masalan, kimdir bir yil davomida qilib orttirgan, masalan, deylik, telefon 1000 dollarga siz telefon olyapsiz, to'g'rimi? Kimdir nechidir soatlik mehnatini siz bu 1000 dollarni deylik 6 oyda toparsiz. 6 oylik mehnatingizga alishtiryapsiz. Chunki iqtisodiyot bu barterdan iborat. Siz doim o'sha qilgan mehnatingizni aqliy bo'ladimi, jismoniy bo'ladimi, o'sha pul ko'rinishida bir narsalarga alishtirasiz. Xizmat sotib olasiz, mahsulot sotib olasiz. Ya'ni siz o'zingizni mehnatingizni, o'sha kuchingizni baholayapsiz. Va biz mana shu jismoniy mehnatni, bilaman, jismoniy mehnat yomon demoqchi emasman. Faqat o'sha ko'proq o'sha narsa bo'lib qolganmiz, aqliy innovatsion bir nima deydi, bir mahsulotlar yaratmayotganimiz uchun biz o'zimiz yillab qilgan yoki minglab odam qilgan mehnatimizni kimdir bir kunlik bitta insonning mehnatiga alishtiryapmiz. Bu juda ham ayanchli holat. Qisqacha aytganda foydali va osonroq yashaylik. Ana shunaqa aqlliroq. Albatta, hamma o'zining ishini qilish kerak. Kimdir o'sha aqliy joydan foyda bersa, kimdir jismoniy joydan foyda beradi. Buni ajratish, bu aqliy to'g'ri, bu jismoniy xato deyish, bu noto'g'ri fikrlash. Avvalgi va hozirgi davrni solishtirishdagi so'nggi solishtiruv siz bilan. Avval mumkin emas edi, hozir mumkin. Lekin hozir mumkin-ku, xohlagancha gapir. Menga farqi yo'q. Men tebramayman deb sen ham. Shunaqa emasmi? Yo'q, bu tushuncha ham bo'lishi mumkin, lekin mayli hozir tebranmas. Lekin baribir tebranishga majbur bo'ladi. Eng muhimi biz shu gapirishni boshlab oldik. Bu o'zi katta yutuq. Odamlar to'g'ri, mana ko'pchilikda hafsalapir, ko'p gapiryapsiz, foydasi yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda siz negativ fikrlarni ko'p o'qiysiz. Lekin bu o'sha nima deydi? Bu muammolar paydo bo'lib qolgan, bugun paydo bo'lib qolgan yo'q. Bu bor muammolar, biz gapiryapmiz xolos. Bu muammolar yechimi ham bir kunda bo'lmaydi. Faqatgina biz o'sha o'rganmaganimiz uchun nolishda o'rganib qoldik. Ingliz tilida taken for granted deydi. Ya'ni kecha shuni gapira olmasdik. Kecha bir xilgi maishiy masalalarni ko'rsangiz, juda ham bir qiyin narsalar bugun umuman oddiy holga aylanib qolgan. Faqat biz bunga o'rganganimiz uchun inson zoti shunaqa ko'p so'rashni boshlaydi-da. Lekin o'zi aslida siz bilan meni o'tirganim ham bu bugungi o'sha davlat rahbarini, siyosatni mevasi. Men ishonch bilan aytamanki, agar bugungi siyosat bo'lmaganda, men katta ehtimol bilan hozir O'zbekistonda bo'lmagan bo'lardim. Expectation bilan reality deydi, ya'ni kutish bilan reallik orasida tafovut katta. Biz kutayotgan narsa katta, reallik ancha orqada. Va bu narsa sekin-sekin o'sha uyg'unlashadi. O'sha bizni kutayotgan darajamiz pasayadi va reallik ham ko'tariladi. O'sha iqtisodiyotda muvofiqlik termini bor, talab bilan taklif uchrashadiganga o'xshab, qachondir bu narsa ham shuning o'z joyiga keladi. Sirmas. Har qanaqa rivojlangan jamiyat qonun ustiga quriladi. Qonun ustuvorligiga quriladi. Va biz shu 10 yil haqida gapiramizmi, 5 yildami, monopoliyami, hammasi qonunga borib taqalyapti. Uni ishlashga taqalyapti. Rahbarlar, hokimlar va oddiy odamlar nimaga hammaga birdek emas qonun? Nimaga biz rahbarlarni kechiryapmiz?
oddiy odamlarning kichkina xatosi uchun ham kechirmayapmiz. Bugun, kecha, o'tgan kuni, hozir burnimiz tagida sodir bo'lib turgan voqealardan xabardorsiz. Biror bir jamiyat yo'qki, o'sha masalan 10 balli shkalada olsangiz 10 dan 10 beradigan qonun ustuvorligi ta'minlangan. Hozirgi holatimiz mana 10 dan beradigan bo'lsak, men yo'q, bir basi bir 3 bilan 4 orasida bergan bo'lardim. Sababi rahbarlarda ham baribir quyi qatlamda jazo qo'llanilyapti. Ya'ni qochib keta olmayapti iste'mollikdan. Endi bu narsa sekin-sekin o'sha Yuqorilab, lavozim darajasida ko'tarilib, yuqorilab borish kerak. Va bunda imkon qadar o'sha yuqori lavozimli rahbarlar o'zi namuna bo'lishi kerak. Shu bir qanaqadir nima deydi, davlatlarda tarixida bir turning point deydi, bir burilish nuqta bo'lishi kerak-da. Qaysidir voqea mana shu holatlarda bir burilish nuqtasi bo'ladi. O'ylaymanki, qachondir bizda ham mana shunaqa bir qat'iy burilish nuqta bo'ladi. Endi bu yana ikkinchi masala tomoni aytganimdek mentalitetda. Mana juda ko'p o'sha qonundan noliydiganlar o'ziga ishlamayotgani uchun nolishadi-da bizda. Agar o'sha qonunni ishlamayotgan o'zining manfaatiga bo'lsa, teskari qarab ketishni ma'qul ko'ramiz. Biz istaymizmi, yo'qmi, jamiyatimizning juda katta qismi mana shu o'zining manfaatlarini ko'pchilik manfaat ustidan nima deydi, yuqori qo'yadi. Biz toki biz shuni o'zgartira olmas ekanmiz, toki o'sha 10-20%, ya'ni ko'pchilikning manfaatini, o'zining manfaatini ustun qo'yadigan jamiyat shakllantira olmas ekanmiz, menimcha qonun ustuvorligini ham ta'minlashimiz qiyin bo'ladi. Ishni o'zimizni isloh qilishdan boshlashimiz kerak, har birimiz. Xuddi shu fikrdaman men. Ha, rahmat sizga. Menimcha yana fikrlashsak kerak. Muammolar tugamas ekan, biz siz bilan ko'rishaveramiz. Fikr shunaqa narsada, odam nima deydi, buloqqa o'xshab fikrlashni boshlagandan keyin u to'xtamaydigan jarayon va eng muhimi o'sha o'zingizni dunyoqarashingizga to'g'ri keladigan inson bilan fikrlashish va o'sha fikr almashish, bu o'ylaymanki, insonning o'zini ustida ishlaydigan ham, ishlash nuqtai nazaridan ham va nima deydi, bir fikr almashish nuqtai nazaridan ham juda ham bir Progressga xizmat qiladi asosiysi. Ha, salomat bo'ling. rahmat, Bobur.